Bundan bir yarim oy avval Jizzax viloyati Baxmal tumani O'smat shaharchasining aholisi aynan mana shu xavfli ko'prikdan qiynalayotgan edi. Hozir esa o'quvchilar o'tish uchun qulay ko'prik qurib berildi. 7-8 yildan buyon hol bo'lmay keladigan muammolarimiz mana shu ko'prik masalasi hol bo'ldi. Millat tashkilotiga albatta rahmat. Mana bolajonlarimiz bemalol o'tib qatnayapti maktabga, ishga bemalol. Biz butun qishlog'imiz bilan xursandmiz. Murojaatimizni qabul qilganlari uchun millat dasturiga rahmatlar aytamiz. Mutasaddi tashkilotlarga ham murojaatimizni e'tiborsiz qoldirmagani uchun rahmat aytamiz. Butun qishlog'imiz hamma birday xursand. Rahmat millat dasturiga. Millar qadami yetgan manzillardan natijasiz qaytmaydi. Oysha Murodova va Ilhomjon Yo'ldoshov millar dasturi uchun.